Bizga quyidagicha misol berilgan bo'lsin. Y barobar modulo x minus 1 qo'shilgan modulo x minus 3 ning qiymatlar sohasi yoki bo'lmasa eng kichik qiymati topishtirilgan bo'lsin. Buni qanday qilib ishlaymiz? Buni xuddiki modulli tenglamalar kabi ishlaymiz. Modulli tenglamalarda qanday ishlagan edik? Esingizda bo'lsa, biz ularni oraliqlar orqali ishlagan. Oraliqlarga bo'lish orqali. Ya'ni har bir modul uchun 0 ga tenglashtiramiz. X minus 1 ni 0 ga tenglashtirsak, x teng 1 chiqadi. X minus 3 ni 0 ga tenglashtirsak, x teng 3 kelib chiqadi. Va buni oraliqlarga ajratar edik. Oraliqlarga ajratamiz va qaraymiz. Mana bu oraliqda, demak, ixtiyoriy bir sonni tanlaymiz. 4 ni olamiz. Bu 4 ni bu yerga qo'ysak musbat, demak, musbat bo'ladi. 4 ni bu yerga qo'ysak, bu ham musbat bo'ladi. Mana bu oraliqdan 2 ni tanlab oladigan bo'lsak, bu musbat bo'ladi. Mana bu mana bu demak qavs desek ham bo'ladi. Mana shu modulli ifoda aniqrog'i. Modulli ifodamiz 1 3 oraliqda musbat bo'ladi. Bu esa manfiy bo'ladi. Bu oraliqda esa ikkalasi ham manfiy bo'ladi. Ixtiyoriy bir sonni qo'yib ko'radigan bo'lsangiz, ikkala modulli ifoda ham shu oraliqda manfiy bo'ladi. Endi hamma oraliqlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi oraliqimiz demak minus cheksizlikdan 1 gacha bo'lgan oraliq bo'ladi. Bunda demak modulli tengsizlik bu demak tenglama yoki tengsizlik bo'lmayapti. Farqi yo'q. Bunda kiradigan oraliq qilishimiz mumkin bo'laveradi. Farqi yo'q. Minus cheksizlikdan 1 gacha bo'lgan oraliq demak ikkalasi ham manfiy, ya'ni minus xo'sh qanaqa bo'ladi? Y barobar x modullar oldiga minusni qo'yib olib chiqamiz. Demak minus ochadigan bo'lsak minus x qo'shilgan 1 bo'ladi. Bunda ham xuddi shunday. Demak minus x qo'shilgan 4 bo'ladi. Yozadigan bo'lsak nima bo'ladi? Minus 2x qo'shilgan 5 bo'lar ekan. Minus 2x qo'shilgan 5. Bu qaysi oraliqda? X kichik yoki teng 1 bo'lgan oraliqda bo'lyapti. Mana shu ko'rinishda bo'lar ekan funksiyamizning ko'rinishi. İkinci oraliqni ham ko'raylik. İkinci oraliqda birinchisi musbat, ya'ni y barobar bo'ladigan bo'lsa musbat qo'yamiz modul ifoda oldiga, x minus 1, ikkinchisi manfiy, ya'ni manfiy qo'yadigan bo'lsak minus x qo'shilgan, minus x qo'shilgan 3 bo'ladi, to'g'rimi? Minus x qo'shilgan 3, demak mana bu yerda 3 bo'ladi. Demak mana bu yerda adashib ketdimiz. Minus x qo'shilgan 1, mana bu yerda minusni qo'yganimizda minus x qo'shilgan 4 bo'lish 3 3 bo'lishi kerak ekan, biz 4 deb yozib ketdimiz. Demak, mana bu o'zgaradi, bu o'zgaradi. Demak, bu 3 ga o'zgaradi, bu 4 ga o'zgaradi, to'g'rimi? Demak, shunday bo'lyapti. Buni hisoblaydigan bo'lsak, x lar qisqarib ketib 2 bo'ladi. Bu 2 chiqarilgan funksiyamiz qaysi oraliqda? X 1 u 1 dan 3 gacha bo'lgan oraliqda, mana shu 1 u 3 oraliqda, mana shu 2 ga teng bo'lgan funksiyaga funksiyamizning qiymati 2 ga teng bo'lar ekan aniqroq. 3-chi holatda qaraymiz, ya'ni 3-chi oraliqda ikkalasi ham musbat, ya'ni y barobar shunchaki modulli ifodalarni tashlab yuboramiz. X minus 1 qo'shilgan x minus 3 bo'ladi, bu esa 2x ayrilgan 4 bo'ladi. Bu qaysi oraliqda? Bu x katta yoki teng 3 bo'lgan oraliqda bo'ladi. Ana endi barcha oraliqlarni joylashtiramiz. X kichik yoki teng 1 bo'lgan oraliqni qaraymiz. Mana y o'qi hamda x o'qi, mana y o'qi, mana x o'qi. X demak nechidan 1 dan kichik bo'lgan holatda, mana 1 deb oladigan bo'lsak, 1 dan kichik holatda funksiyamizning ko'rinishi minus 2x qo'shilgan 4 ko'rinishda bo'lar ekan. Minus 2x qo'shilgan 4 imiz, demak 1, 2, demak 2, 3, y dan 4 ni kesib o'tadi va taxminan demak x ni esa demak y ga 0 beradigan bo'lsak, xo'sh 0, 2 da kesib o'tar ekan, 1, 2 da. Mana shu yerda kesib o'tar ekan. Umumiy ko'rinishi mana shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. Funksiyamizning qaysi oraliqda bo'lyapti? X kichik yoki teng 1 bo'lgan oraliqni qarashimiz kerak. Hozir biz mana shu ko'k bilan chizgan funksiyamizni demak grafigi butun oraliqda, ya'ni minus cheksizlikdan cheksizlikkacha bo'lgan oraliqda, ya'ni x ning har qanday qiymatida bo'lyapti. Lekin bizning birinchi oraliqimiz qaysi oraliq? X 1 dan kichik bo'lgan oraliqda. Demak, mana bu yerdan 1 ni tanlaymiz, mana bu yerdan 1 ni tanlaymiz va 1 dan pastga bo'lgan grafikni o'chirib tashlaymiz. Keling yangi grafikni, ya'ni funksiyaning haqiqiy grafikini sariq bilan chizib qo'yaylik. Mana shu holat bo'lar ekan. Birinchi oraliqda funksiyamizning grafigi, keling qalinroq qilib chizsak, mana shu funksiya grafigi bo'lyapti. Mana shu x demak qaysi oraliqda? X kichik yoki teng 1 bo'lgan oraliqda. Ikkinchi oraliqda qanday bo'ladi? Ikkinchi oraliqda funksiyamizning qiymati 2 ga teng bo'lyapti. X 1 u 3 bo'lgan oraliqda ekan. Demak, x dan 1 ni, mana bu 2, mana bu 3 ekan. 1 dan 3 gacha bo'lgan oraliqda funksiyamizning qiymati nima bo'lyapti? O'zgarmas son, ya'ni y barobar 2 bo'lib qoladi. Mana bu yerda y barobar 2, mana bu yerda minus 2x qo'shilgan 4, bu yerda 2x minus 4 bo'ladi har bir oraliqda. Demak, ikkinchi oraliqda y barobar 2, ya'ni y dan 2 ni tanlaymiz mana va 1 dan 3 gacha bo'lgan oraliqda o'zgarmas qiymat mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Funksiyamizning grafigi shunday holatda bo'lyapti. Ana endi ikkinchi holatda qaraymiz. Aniqroq 3-holatda qaraymiz. X katta yoki teng 3 bo'lgan holatni qarab chiqamiz.
Qarab chiqamiz. Demak x katta yoki teng 3 bo'lgan oralig'da funksiyamizning ko'rinishi 2x minus 4 bo'lar ekan. Demak bu x ga 0 beradigan bo'lsa, demak y ni minus 4 da, y ni minus 4 da taxminan mana shu yerlarda kesib o'tadi. Y demak y ga 0 beradigan bo'lsa x ni 2 da, demak mana shu yerda kesib o'tar ekan. Aslida funksiyamizning grafigi mana bunaqa ko'rinishda bo'lishi kerak, mana shunaqa. Lekin biz mana bu oralig'da topishimiz kerak. X katta yoki teng 3, ya'ni mana bu oralig'da 3 dan katta bo'lgan oralig' bu o'ng tomonda bo'ladi. Ya'ni mana bu tomonda bo'ladigan oralig'. Ya'ni x dan 3 dan kichik bo'lgan funksiyaning qiymatlarini chiqarib tashlaymiz. Demak, mana bu ko'rinishda bo'ladi. Demak, bizning funksiyamizning umumiy ko'rinishi mana bunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. Demak, bu qaysi funksiyamizni ko'rinishi bo'ladi? Bu y barobar modulda x minus 1 qo'shilgan modulda x minus 3 funksiyaning grafigi mana shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. Mana bunday, mana shunaqa va mana bunaqa ko'rinishda bo'lyapti. Bizdan nima so'ralgan? Shu funksiyaning eng kichik qiymati so'ralgan. Ko'rinib turibdi, funksiyaning qiymati yuqoriga qaragan sari borgan sari oshib boryapti. Demak, buni eng katta qiymati yo'q, cheksizlikkacha, lekin eng kichik qiymati mana bu yerda ko'rinib turibdi. Y barobar 2, ya'ni bir uch oralig'ida y barobar 2 degan y barobar 2 qiymatga erishar ekan. Demak, buning eng kichik qiymati 2 ga teng deymiz. Yoki bo'lmasa, uning qiymatlar sohasi 2 dan nima deymiz? Cheksizlikkacha deb qo'yamiz. Yoki bo'lmasa, buning eng kichik qiymati so'ralgan bo'lsa, buning eng kichik qiymati 2 ga teng deb javob beramiz.